Ha, nafaqat robototexnika, balki har qanday soha yoki tarmoqni rivojlantirish uchun albatta izlanish va ko'proq ilm olish zarur. To'g'ri aytasiz, zero ilm yo'lini tanlaganlar doimo yangiliklar qilish va rivojlanish uchun yangi g'oyalar bilan yashaydi. Masalan, yurtimizda fan olimpiadalarini ommalashtirish maqsadida xalqaro olimpiadalarda muvaffaqiyat qozongan ko'ngilli yoshlar O'zbekistonda Al-Xorazmiy xalqaro onlayn olimpiada maktabini tashkil etganini ana shunday yangilik deyish mumkin. Bugungi pandemiya sharoitida ham ushbu maktab muntazam ravishda turli fanlardan onlayn olimpiadalar o'tkazib, g'oliblarni rag'batlantirib kelyapti. Bu haqda batafsil hozirgi lavhamizdan bilib olishingiz mumkin. Xalqaro tajribani olib qaraydigan bo'lsak, ko'p davlatlarda bir necha yillar oldin xalqaro olimpiadalarda g'olib bo'lgan yoshlar ko'ngilli sifatida birlashib, endi o'sib kelayotgan yoshlarni olimpiadalarga qiziqtirish, ularni olimpiadalarga tayyorlash orqali o'sha natijalarni yaxshilagan. Biz ham shu maqsadda bir necha yillar oldingi va o'tgan yilgi g'oliblar bilan birlashib, Al-Xorazmiy nomidagi xalqaro olimpiada maktabini tashkil qildik. Dastlab pandemiyagacha bo'lgan davrda bitta maktab ichida boshlandi bu jarayon. O'quvchilarni olimpiadaga tayyorlab, haftada deyarli har kun darslar bo'ldi. Hamma o'zi bilgan ilg'or metodlarni o'quvchilarga o'rgatdi. Bu narsa o'zini samarasini ham berdi. Mazkur maktab tashkil etilganiga hali ko'p bo'lgani yo'q, biroq unda ishtirok etayotgan o'quvchilar soni ortib bormoqda. Shuningdek, u ilk natijalarini ham ko'rsatishga ulgurdi. O'quvchilarimiz Rossiyada o'tkazilgan nufuzli olimpiadada qatnashib keldi. 8 ta o'quvchimiz borib, 6 tasi medal oldi, ya'ni 3 ta bronza va 3 ta kumush medalni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishdi va umumiy davlatlar natijasi ko'ra Rossiyadan keyin 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Ayni paytda pandemiya sharoitida ham onlayn maktab amaliy ishlarini to'xtatib qo'ygani yo'q va 10 ta fandan barcha sinflar kesimida 75 dan ortiq onlayn fan olimpiadalari o'tkazildi. Hozirda deyarli hamma uyda, shu paytda o'quvchilarni bo'sh vaqt qoldirmaslik, ularni vaqtini yanada foydali o'tkazish uchun sayt yaratildi va hozirda barcha fanlardan, barcha sinflar kesimida olimpiadalar o'tkazib kelmoqdamiz. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mazkur jarayon o'quvchilar uchun muhim sinovlar oldidan tajriba va ko'nikma vazifasini bajarib beradi. Bu esa o'zbekistonlik o'quvchilarning dunyo maydonlaridagi muvaffaqiyatlari garovi demakdir.